ota-ona bilan shunaqa xonadonda yashashga nima yetsin. Inshaalloh har bir shu videoni ko'rib turgan insonga kamida shunaqa xonadonlar nasib aylasin. Ko'rib turgan xonadoninglar 6 sutuvga qurilgan, umumiy maydoni 1000 kvadrat metr. Fasad qismiga bitta e'tibor bering. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda bizda basseyn, letniya kuxnya, barbekyu zona, pastda esa 2 xil saunasi ham bor. Xonadonimizning ikkinchi qavatida terrasasigacha qilib qo'yishgan ekan akalarim. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu uyni qurgan arxitektor, dizayner akalarimizga alohida like bosishni esdan chiqarmang. Xonadon menga juda ham yoqdi. Bunaqasini hali ko'rmagandim. Hozir esa sizlarni ichkari qismi bilan tanishtirib o'taman. Ichkariga kirganda sizlarni shunaqa atmosfera kutib oladi. Mana bu lyustrani qarang, gap bo'lishi mumkin emas. 3 qavatli ekan, menga juda ham yoqdi. Bu xonadonimizda 4 qavat qurilgan, 8 ta xona, 5 ta sanuzilar bor. Bu yerda bizda oshxona joylashgan, mebel texnikasi bilan jihozlangan. Bu yerda obedinniy zona, hovliga chiqish uchun vxod qoldirilgan ekan. Hozir esa sizlarga xonadonning fasad qismini ko'rsataman, o'zingizlar baho berasizlar. Menga juda ham yoqdi bu xonadon. Kimga yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikringizni bildirib ketinglar. Hozir esa fasad qismini ko'ramiz. Bu xonadonimizning fasad qismi bo'ladi. Bu videoni sahrini qilib qo'ying, uy qurayotganingizda aniq kerak bo'ladi. Bu fasad hammani e'tiborini o'ziga tortadi. Kimga xonadon yoqqan bo'lsa, Lider Estate jamoasiga murojaat qiling, pastda nomerlarni qoldiramiz.